Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun ham aynan psixologiya mavzusidan uzoq qilishmagan holatda sirli sirdoshim kanalida sizlarga kerakli bo'ladigan ba'zi bir ma'lumotlarni berib o'tmoqchiman. Ya'ni oila mustahkam bo'lishida, umrbod davom etishida albatta erkakning o'rni juda ham katta. Bu bilan nima demoqchiman? Ayol kishi hech qachon birinchi bo'lib ajrashishni xohlamaydi. Men u ajrashishni xohlagani bilan uyiga araslab ketgan taqdirda ham erini doim kutadi, oilasini saqlaydi. Lekin erkak kishi qaror qabul qildimi ajrashaman deb, albatta ajrashadi. Shunday ekan, asosan erkaklar mana shu qarorni qabul qilmasligi uchun biz ayollar doim izlanishda bo'lishimiz kerak. Ya'ni erkakni oilaga ipsiz bog'lay olishimiz kerak. Shu o'rinda bir gap tug'iladi, juda ham ko'pchilik aytishi mumkin. Erkak bir buyum emas. U hech qachon oilaniki yoki bo'lmasin ayoliniki bo'la olmaydi. Lekin aslini olganda aynan mana shu buyum bo'lmagani uchun ham, u oilada butun umr qolmasligi uchun ham, oilada uni nimadir bog'lab tursagina butun umr oila bilan birga bo'lishi uchun ham biz ayollar doimo kurashishimiz kerak. Ya'ni izlanishda davom etishimiz kerak. Hattoki farzandlar bo'lgan taqdirda ham erkaklar shundayki, hech qachon o'zini ayolniki deb bilmaydi. Ayolniki bo'la olmaydi ham. Shu uchun ham ayol erini doim yonida bo'lishi uchun, oila boshlig'i bo'la olishi uchun agar ayol haqiqatan ham erini chin qalbidan sevsa, doim kurashda, izlanishda davom etish kerak. Ba'zilar sabr qilish kerak deyishadi. To'g'ri. Sabr qilish kerak, lekin shunchaki o'tirib sabr qilish kerak emas. Sabr qilish degani, misol uchun erkak kishi kimnidir yoqtirib qoldi yoki bo'lmasam oilasidan mehr topmay, ko'chadan mehr topib ketdi, bir kunmas bir kun balki qaytar, bir kunmas bir kun balki qaytar deb sabr qilib yig'lab o'tirish bu ayol kishiga yarashmaydi. Sabr degani bu kurashish. Siz qachonki kurashishdan to'xtamasangiz, kurashda davom etsangizgina, yoki bo'lmasam aynan mana shu eringiz sal noto'g'ri qadam bosdimi? Siz buni sezdingizmi? Albatta, mana shu noto'g'ri qadamini yana uyingizga qaytarib olish uchun kurashishingiz kerak. Hay mayli bir kun tushunar, bir kun tushunar deb o'tiraversangiz, albatta eringizni uyda bog'laydigan hech kim bo'lmagandan keyin albatta begonaga ketadi. Ba'zan begonaga ketmagan taqdirda ham ajrashishga majbur bo'ladi. Ya'ni er-xotin o'rtasidagi uzluksiz davomiy janjallar sababli erkak kishi uyidan butunlay ko'ngli sovib ketadi va ajrashib hayotini yangitdan boshlashga qaror qiladi. Ana endi biz birinchi o'rinda albatta ayolligimizni unutmasligimiz kerak, kuchli ekanligimizni unutmasligimiz kerak. Keyingi o'rinda erkakni eng birinchi o'rinda albatta mehr ushlab qola oladi. Lekin unutmangki, mehr deb mehringizni hammasini boricha xuddi ona bolasiga mehr berayotganchalik berib yubormang. Ayol eriga bera oladigan, beradigan mehrni bering. Ona bolasiga beradigan mehr emas. Ayol eriga beradigan mehrni anglab yeting, ajratib oling. Ba'zi erkaklar aynan siz judayam xuddi onaday mehr bersangiz, ular o'zlarini xuddi yosh boladay his qilib yuborishadi. Bu qiliqlaringiz albatta eringizga yoqmaydi. Keyingi o'rinda eringizni xuddi yosh boladay tergayvermang. Xuddi ona bolasini qanchalik darajada tergaysa, qayerda siz, nima qilyapsiz, nimalar bilan bandsiz, kimlar bilan o'tiribsiz, bugun nima ish qilyapsiz, hozir nima ish qilyapsiz degan gaplarni hadeb takrorlayvermang. Eringiz ham birozgina yolg'iz qolsin. Ya'ni sizni sog'inishiga birozgina imkon bering. Ishdan kelganida esa albatta mehr bilan kutib olishingiz kerak. Eringizni bemalol erkalashingiz yoki o'zingiz ham erkalanishingiz yoki bo'lmasam yaxshi-yaxshi suhbatlar qurishingiz mumkin aynan ishdan kelganidan keyin. Keyingi o'rinda eringizdan e'tibor, mehr talab qilavermang. Eringizga qanchalik menga e'tibor bermayapsiz, menga e'tibor bering, menga mehr bering deyversangiz, eringiz sizga hech qachon e'tibor, hech qachon mehr bermaydi. Siz shunday qilishingiz kerakki, eringiz o'zi sizga e'tiborli bo'lsin.
Bilasizmi, erkaklarda shunday odat borki, ayoli nimanidir takrorlayversa, bunday qilmang, bunday qilmang, mana bunday qiling deyversa, albatta bu ularga umuman yoqmaydi. Aynan shuni teskarisini qilishga harakat qilishadi. Agar sizni aytganlaringizni qiladigan bo'lsa, hammasini qiladigan bo'lsa, u holatni xuddiki o'zini xotinning gapi bilan yuradigan erkakday tasavvur qilib yuboradida, men erkakman, men o'zim bilaman nima qilishni, nima qo'yishni deyishadi. Albatta, erkaklar uylanmasdan oldin mana shu sevgan qiziga hamma aytganlarini qiladi, hamma aytganlarini muhayyo qiladi, bajaradi. Lekin to'ydan keyin undan bu muruvvatni aslo kuta ko'rmang. Ba'zan ayollar erkaklar psixologiyasini bilmagan holatda mana shu to'ydan oldin boshqacha edingiz, to'ydan keyin umuman o'zgardingiz deb mana shu sevishganlar o'rtasida katta janjallar boshlanib, ularni hayotlari darz ketadi. Aslida to'ydan oldingi hayot bilan to'ydan keyingi hayotni umuman solishtira ko'rmang. Chunki erkaklar to'ydan oldin umuman boshqa inson, uylangandan keyin xotinli bo'lgandan keyin boshqa insonga aylanishadi. Shunday ekan, eringiz ishdan kelganida menga ham birozgina e'tibor bering, menga ham birozgina mehr bering deydigan bo'lsangiz, unda eringizni e'tiboridan qolasiz. Siz shunday bo'ling. O'zingizni, vaqtingizni o'zingiz shunday taqsimlashingiz kerakki, o'sha vaqtingizni o'zingiz zavq olishingiz kerak. O'zingiz qiziqadigan narsalar bilan ham shug'ullanishingiz kerak. Faqat eringiz atrofida aylanib qolmasdan o'zingiz bilan ham umuman vaqtingizni cho'q o'tkazishga harakat qilishingiz kerak. Ana o'shandagina eringizga nisbatan bo'lgan ba'zi bir bema'ni xayollar miyangizdan chiqadi. Keyingi o'rinda albatta siz bir xillikdan umuman yiroqda bo'lishingiz kerak. Eringizni qiziqishini, sizga bo'lgan qiziqishini oshirishingiz kerak. Har kuni bir xil gap, har kuni bir xil mayda-chuyda gap, bularni hammasi umuman eringizga yoqmaydi. Eringiz siz bilan suhbat qurayotganligidan dam olish kerak. Keyingi o'rinda albatta eshitishni biling. Eringiz nimalarnidir gapirib beryaptimi? Jon quloqingiz bilan eshiting. Ba'zan erkaklar ayoliga nimalarnidir xursand bo'lib so'zlab aytib berayotganida ayol kishi eshitishni bilmadimi? Erkak kishi bunday qiziqarli suhbatni hech qachon qilmaydi. Shunday ekan, siz ayolsiz eshitish, eshita olish san'atini ham o'rganing. Keyingi o'rinda albatta eringiz siz haqingizda birozgina xatoliklaringizni aytganda darrov yig'lab eringizga tarmashmang. Xatoliklaringizni aytyaptimi? Siz to'g'ri qabul qiling. Xatoliklaringizni aytganda iloji boricha ana o'shalarni to'g'irlashga harakat qiling. U ko'chadan mehr izlamayapti. Aynan sizni eringiz sizga biroz xatolaringizni aytgan taqdirda o'sha xatoliklaringizni o'zgartirishingizni xohlayapti. Siz esa albatta o'zgarishga harakat qiling. Meni borim shu. Borimcha qabul qilasiz deydigan ayollar albatta xato o'ylashadi. Keyingi o'rinda yodingizda bo'lsin, judayam semirib ketayotgan, yo'lida zo'rg'a yuradigan ayollar erkaklarga yoqmaydi. Erkaklar yonida o'zi orzu qilgan chiroyli ayolni, qomat ham o'ziga mana shu turmush o'rtog'ingizga mos bo'lgan ayolni yurishini xohlaydi. Mana shunday ayolni olib yurishini xohlaydi. Siz kuchlisiz, siz ayolsiz. Albatta o'zingizga doim e'tiborli bo'ling. Semirib ketyapman, qanday dori ichsam ozarkanman deb o'ylanmang. Siz albatta ertalab o'rningizdan turgan holatda hozir internetlar ishlayapti. Internetlardan ozishga kerak bo'ladigan maxsus mashqlarni bajaring. Siz erinmasligingiz kerak, qomatingizni bir xil saqlashingiz kerak. Unutmangki, siz eringiz uchun emas, o'zingizning salomatligingiz uchun ham birozgina ozishingiz kerak. Qomatingizni bir xilda saqlashingiz kerak. Ozishda albatta taomnomangizga ham e'tibor qaratishingiz kerakki, har bir ovqatlanganingizdan keyin, masalan, yog'li ovqatlandingizmi, ustidan albatta qaynagan suv yoki bo'lmasam choy iste'mol qilishingiz kerak. Bu albatta taomlardagi yog'lar organizmingizga singib, sizni semirtirib yubormasligiga kattagina yordam beradi.
Eng muhimi ayolligingizni unutmasangiz, siz hamma sigolik rasiz, qomatingizni ham bir xilda saqlay olasiz va albatta eringizni ham oilada butun umr ushlab tura olasiz. Va qarabsizki, sizdan baxtli ayol bo'lmaydi, sizdan baxtli ona bo'lmaydi.